Hiromiki do'konidagi barcha assortimentlarni ko'rib chiqamiz. I can't believe I still receive so much of your affection. I need to feel. Bugun biz sizlar bilan Hiromiki do'konidagi barcha assortimentlarni ko'rib chiqamiz. Hiromiki do'konini birinchi mahsulotini ko'rib o'tadigan bo'lsak, bular motokultivatorlar. Bular Asia Start, Hero Power, Hiromiki brendiga tegishli bo'lib, 7 ot kuchidan boshlab to 15 ot kuchigacha mavjud. Bular benzin hamda solarkada ishlashadi. Narxlari ko'rib o'tadigan bo'lsak, 3 million 500 dan boshlanib to 8 million 500 gacha mavjud. So much of your affection. Keyingi mahsulotimiz dehqon akalarimiz uchun maxsus dori sepkichlar. Hiromiki do'konida ikki xil dori sepkich mavjud bo'lib, ular karterli hamda havoli dori sepkichlar. Havoli dori sepkichimizga 15 litr dori ketadi, benzin bakiga esa 1 litr benzin ketadi. 1 litr benzin bilan 2,5 soat, 3 soat maksimalni ishlaydi. Karterli dori sepkichimizga 30 litrdan 25 litrgacha dori ketadi. Benzin bakiga esa 1 litr benzin ketadi. 1 litr benzinga 50 gram qizil moydan aralashtirib ishlatamiz. Karcherli dori sepishimizning ichida ikki xil nasadka mavjud bo'lib, bittasi polos yer uchun, bittasi esa daraxt uchun davleni sepib beradi. Va bu dori sepichlarimizning narxi esa karcherli dori sepishlarimiz 850 ming, 750 mingdan mavjud bo'lib, havoli dori sepishlarimiz 1 million 100 ming so'm. Chegirmalar mavjud. Do'konimizni ichki qismini ko'rib o'tadigan bo'lsak, bu yerda siz drel, shrupayor, bolgarka, lazer, utyug, qo'y mashinka, tarsovkalarni topishingiz mumkin va bu mahsulotlar EPA, Texa, Titan, Zver, Samara brendlariga tegishli. Bizning do'konimizdan siz traktoringiz uchun motorlar xarid qilishingiz mumkin va bu motorlar barcha motokultivatorlarga to'g'ri keladi. ADM hammaga kerak bo'ladigan bedurishlarimiz ham do'konimizda mavjud. Bedurgichimiz to'liq benzobak bilan 1 litr benzin bilan sizga 2,5 soat ishlab beradi. Bedurgichimizning ichida esa 3 xil nasadka mavjud. Hamda bedurgichimiz prostoy va hamda troslisi ham bor. Shu bilan siz Hiromiki do'konimizdan kompressorlar, dvijoklar, gazon o'rgichlar, drabilkalar, stabilizatorlar, turli xil nasoslar, svarочный apparatlar topishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Hiromiki do'konimizda sizni kutib qolamiz.